Jigarlik har xil masalalarninki 90% pak-pokiz yo'qolib ketishi mumkin. Abdumjid aka shu qanday qilganda jigarni yaxshi asrg'iluvdi, mush to'g'riliq so'zlab bersangiz. Bo'ladi. Endi bu jigarningda yuz berayotgan kasalliklarninki turi har xil, har yangi. Odam milqi buni ayirib, bayqab, buningga davolash qilg'ili nurg'un vaqt ketadi. Endi buni yaxshi bir oldini olish usuli bor. Buni oldin men sizlarga bir hikoya deb beray. Burun mushu Luqman Hakim butkul mushu Yunon tavasi nomi chiqqan meditsina olimi bo'lib, bu olim shu zamonlarda bir ko'chada ot harvusida mapida ketayotgan chog'ida qarshi tarafdan yana bir tal map kelib, bular bir-biriga yo'l vermay bu yerda do'qurishib, sen menga yo'l ver, sen menga yo'l ver deb so'qishib qolgan. Shu vaqtda Luqman Hakim da aytgan: "Hey, sen meni turmudingmi? Men degan dunyoga dangliq Luqman Hakim. Har qanday odam kasallab qolib qolsa meni oldimga ketib, men davolayman. Sen bana yo'l bermasang, kasal bo'lib kelib qolsang, men sening kasalingni davolamayman" degandikin, heliqa qarshi tarafdagi odam aytgan: "Xotirjam bo'l. Sening oldinga hargiz berib salmayman. Sen degan mendan burun o'lib ketasan bu dunyodan" degan. Mana yillar o'tib, necha yillar, hatto 30 yil o'tgan bu orliqda. Luqman Hakim heliqa odamni saqlayotgan. Qachon kelarmi shu go'y? Kasi men dadimni elvasam, bir qatim kasal ko'rsatgili kelmadi deb. Shuni bilan 30 yildan keyin Luqman Hakim o'lim girdobiga kirib, jon talishib yotgan chog'da Luqman Hakim aytgan: 30 yilning oldidagi heliqa odamni tep ekanlar. Mushu odam zodi o'ldimi yoki hayotmi? Men zodi mushu odamni bir ko'ray degandan keyin bu odamni surishtirib akagandan keyin bu odam yana 30 yilning oldidagi o'xshash shosh bijirim nurli holatga ketgan. Kelgandiki Luqman Hakim intoyin hayron qolib, sen kasal bo'lmadingmi? Men seni 30 yil oldi saqlayotganlar. Sen meni bir qatimma yo'qlab kelmading, bu og'rib qolmadingmi sen degandan keyin deytgan. Luqman Hakim, sizga bo'lgan hurmatim nihoyatda cho'nqur. Siz nurg'unlagan odamlarning o'lim girdobini akeldingiz. Lekin hozir siz o'zingiz sakratga yetibsiz. Siz bir narsani unutib qoldingiz. Siz jigiringizni qo'g'dimadingiz. Men har yili har bir faslda faqat 15 kunlar dinor sharbati ichaman deydi. Endi bu yerda demakchi o'g'ini dinor sharbati hozir dinor degan bu so'zning o'zi nurg'unlagan davlatlarningki pul birligi. Nima uchun bu dinor pul birligi bilan atiladi degan chig'imizda dinor sharbati jigarni eng yaxshi sog'lomlik holatiga ekelayotgan, ham eng yaxshi qo'g'day olayotgan, ham har xil jigar kasalliklarining oldini eng yaxshi ola olayotgan bir xil ichimlik. Endi bu ichimliklarni siz sog'lom bo'lang yoki sog'siz bo'lang, dinor sharbatini har bir faslda, ya'ni har bir fasl deganlik odatda 90 kun bo'ldi. Har bir 90 kunda siz 15 kunlar dinor sharbati ichib bersangiz, mushu jigardagi yuz berishga tegishli bo'g'ili qo'pqan har xil kasalliklar yoki yuz berayotgan yoki yuz bergili qo'pqan mashina jigardagi har xil masalalarninki 90% pak-pokiz yo'qolib ketishi mumkin. Shunga men yerda aytgan turdoshlarga deydigan gapim, dinor sharbatini har bir fasl almashgan mezgilda 15 kun dinor sharbatini ichib, jigiringlarni tixim bak sog'lom qilib olishinglarni chin ko'nglimdan umid qilaman. Rahmat.